Biz bugun Samarqandda Greenleaf korporatsiyasi liderlariga trening o'tdik. Madina Padilovani tanir edik. Bizdan kelib shaxsiy konsultatsiya olgan edi. Ustozlari bilan hozir tanishyapmiz. Assalomu alaykum. Ismingiz va qanday statusdasiz? Bugungi trening qanday o'tdi? Otziv bera olasizmi? Assalomu alaykum, Nargizaxon, Samarqandga xush kelibsiz. Rahmat. Men Mahzuna Rahmonova, Greenleaf'da direktor statusidaman, salkam starshi direktor bo'lyapman. Allohga shukr. Bugun juda ham ajoyib energiya oldik, juda ham eng zo'r insight oldik. Chunki bugun biz komandamizga ayta olmaydigan so'zlarni tars yuziga aytdingiz. Shunisi menga juda ham yoqdi va kelajakda biz yana tinimsiz davomiy mana shu treninglarni tashkil qilishga qaror qabul qildik. Boringizga shukr, juda ham ajoyib zo'r bo'ldi. Rahmat. Tanishganimdan xursandman. Assalomu alaykum Ruxsora opa, qanaqa o'tdi trening? Assalomu alaykum. Avvalambor Nargiz Umurbekovna Samarqandga xush kelibsiz. Bugungi trening bomba bo'ldi deb ayta olaman. Sababi har birimizga ko'zgu tutib berdingiz. Har birimiz o'zimiz xatoliklarimizni ko'rdik. Maqsad qildik mana shu treninglarni ko'paytirishga va komandamizni tizim yaratishga o'zimizga maqsad qilib qo'ydik. Boringizga shukr, xush kelibsiz. Yana ko'plab kelishingizni so'rab qolgan Rahmat. bo'lardik. Qanaqa statusda edingiz? Shonazar va Ruxsora hozirgi kunda direktor statusidaman. Rahmat. Tanishganimdan xursandman. Madina Padilova biz bilan oldindan shaxsiy konsultatsiyalar olib, biz bilan birgalikda hamkorlikda konsultatsiyalarda birga bo'layotgan edi. Ya'ni komandasini o'qitaman deb 3 oy bo'ldi yurgan edi va nihoyat bugun o'qitdi. Assalomu alaykum, yana bir bor haqiqatdan ham ustoz Nargiza Umurbekovani mart oyida shaxsiy konsultatsiyasidan olganman. Ancha bilim tajribalarimni oshirib, o'sha joyda ham xato va kamchiliklarimni anglaganman, lekin o'sha payt qaror qilib komandamni o'qitmaganim uchun juda ham afsuslandim. Chunki bugungi trening haqiqatdan juda ham ajoyib bo'ldi va kelgan har bitta shogirdlarimizni qalb ko'zlarini ochdi. Chunki biznesda ustoz shogird munosabati, biznesda tizim yaratish, qanday qilsa rivojlanadi, qayerda xato qilayotganimizni, hattoki shaxsan ustozlar o'zimizda ham katta xatolar borligini anglatdi, ko'rsatib berdi. Bu uchun minnatdormiz ustoz. Bilimlari ziyoda bo'lsin. Ilohim shu qarorga keldiki, Xudo xohlasa ustozni 6 oylik tizimlashtirish kursida endi Xudo xohlasa har oy bir kun dizayn qilib komandani o'qitish uchun qaror qabul qildik va rejalar qilib oldik. Nasib bo'lsa har oyda bir marta chaqirib ustozni qimmatli bilimlardan olamiz va komanda bilan rivojlanamiz. Bergan bilimlaringizga rozi bo'ling, ajratgan vaqtingizga rozi bo'ling. Allohim ilmingizni, bilmingizni bundan ham ziyoda qilsin. Rahmat. Katta rahmat. Samarqandga yana bir bor xush kelibsiz ustoz. Boringizga shukr. Rahmat. Bugun menga juda ham chiroyli Greenleaf korporatsiyasining mahsulotlaridan berishdi. O'zi hamma kompaniyaning mahsulotlarini sovg'a qilishadi. Mazza qilib cho'milaman, ichaman, to'g'risi menga yoqadi. Shuning uchun rahmat, mehmondorchilik uchun, sovg'alar uchun. Aynan sizda ham mana shunday treninglar, aynan sizda ham mana shunday eng zo'r emotsiyaga borib bilimlar berilishi mumkin. Buning uchun esa albatta biz birlashishimiz kerak. Negaki kuchli insonlar birlashgan vaqtida natijaga erishadi. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat. Boringizga shukr. Rahmat.